Ishlaringga omad. Demak, aziz obunachilar, bizni homiyimizchi Nahmet tomonidan ajoyib bir o'yin o'tkazyapmiz. Hozir yurtdoshlarimizga savol beramiz. Ular biz istagan javobni bersa, ya'ni tifal so'zini aytsa, mutlaqo bepulga tifal berib yuboramiz. Uyingizda nima yo'q? Bitta o'ting. Konditsioner. Uyingizda bitta texnikalardan nima yo'q? Пылесос. Пылесос. Inshaalloh hamma yoq bor ekan. Hamma yo'q bor. Hamma yoq Hech narsa kerak emas. Agar kerak yo'q bo'lsa, Chin Ahmeddan olaverasizlar, arzon o'rta narxda. Bitta texnikalardan uyingizda nima yo'q? Unda hozir пылесос. Пылесос yo'q. Bitta texnikalardan nima yo'q hozir? Hamma yo'q bor. Agar tifal deganingizda tifal berib yuborardik bekorga. Chin Ahmed tomonidan o'yin o'tkazyapmiz. Uyingizda bitta texnikalardan nima yo'q? Tifal yo'q. Tifal. Ana deb. Chin Ahmed tomonidan tifal yutib oldingiz. أمي ثم أمي لحد Nima mahsulot kerak bo'lsa, nima mahsulot kerak bo'lsa, borib xarid qilaverasiz, arzon o'pti narxda qilib berishadi. Ishlaringga omad, hammalar o'ynanglar. همي.